Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Endi tartishim qarag'lar. Bugungi xizmat buyursa Qorasuvda. Ishni inshaalloh. Bu yerga bittasini tartishim. O'shunday время ga solgan ekan. Ha, biz shuni bitirib berdik pechkasini buyursa. Немецкая система, 3 оборот luk 2 uyni жылыта turgan pechka jasaymiz. Aynekni teshiklari bilan qo'yib berdik inshaalloh. O'ta so'ng chiqdi, devordan ko'p sirtqa chiqmaydi. Orqa jag'i devor bilan tegiz bo'ladi. Baylanish nomerlar 559 62 62 42. WhatsAppdan qayrilsangizlar, очередь ga yozib qo'yamiz. Pechkani tortishlari zo'q. Inshaalloh shundan регулировка bo'laveradi. Yurishuvga tushadi. Samsananni gengara pishiradi. Красавчик pechka bo'ldi o'zi ham. Bo'ylari balandgina.